tahorat to'g'risidagi ba'zi bir ko'rsatmalarimizni internet sahifalarimizda namoyish qilganimizdan keyin siz aziz tomoshabinlardan ko'plab iltimoslar va takliflar keldiki, namoz o'qilishni ham ba'zi bir harakatlarni ko'rsatib bersangiz degan ma'noda shu iltimoslarga muvofiq inshaalloh bugun mana harakat qilamiz. Namoz o'qilishdagi o'sha harakatlarni ne kadar Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın sünnetlerine muvaffak buluşu için hareket kılamız. Evvela, bana bir yerde bir bu namaz hanımız, namaz okuş cereyanlarını kuramız. Şu bilen bir gerekte, yani ben uzun okup görsetmezsen, belki bir namaz hanını okuyatken cereyanı da tüzeltiş gerek bugün cüleyen tüzeltip baraman, kursatış gerek bugün cüleyen kursatıp baraman. Şimdi akıl inşallah namazı hareketlerden uğrayan olamız. Demek evvela birinci, turuştik. Mana şu turuş, şu turuşta ko'rib turibsizlar. Hozir bizning Hanafi mazhabimiz bo'yicha qadamlarning orasi 4.50 bo'lish kerak. Ya'ni 4.50 deganda ilojim boricha mana shu bir kaft mana 4.50 turishga to'g'ri keladi. Endi agar insonda vazni o'ta og'ir bo'lib, gavdasi o'ta katta bo'ladigan bo'lsa, albatta 4.50 olib turganda muvozanatni saqlab turish mushkul bo'ladigan bo'lsa, biroz kengroq ushlab turish ham mumkin. Lekin xunuk ko'rinadigan darajada keyin turilmaydi. İlacın barca tarrağı uçlap turuşka doğru kiladı. Ki yine bir etibar bir adıgan cöyümüz, köpçülük namaz hanlarımızda köp hata buladı. Meneş ayağı turgen peyti de, ayağını mani uç tarafı bilen, tavan tarafı biddet zıgdı turmazsan, köpünce mani mündak turuladı. Köp namaz hanlarımız çünkü bir etibar buluşadı. Yani namazda turganimizde barca barmaklar kıblege karab turmaklığı sünnet buladı. Mana shu barmoqni qiblaga qarab turish kerak. Agar avvalgi ko'rinishda bo'lsa, unda qiblaga qaramagan bo'ladi. Ikkalasi deyarli 45 gradusdan chetga qarab ketgan bo'ladi, qibla to'g'rida qolib ketadi. O'ng oyog'ini ham, chap oyog'ini ham barmoqlari qiblaga yo'naltirilmagan bo'ladi. Bu tark sunnat bo'lib qoladi. Shuning uchun tovon bilan oyog'ini uchi bitta chiziqda turish kerak. Mana shu turish, demak, eng to'g'ri turishlik bo'ladi. Endi shunday turib olganimizdan keyin qiblaga qarab niyatni qilib quloqni qoqamiz. Mana hozir quloq qoqishni ko'rsating. Mana shu joyda e'tibor beradiganimiz, ko'pincha quloq qoqadiganlar mana shu mana kaftlarning hammasi ochiq holatda, barmoqlar ochiq holatda qiblaga qaragan yo'naltirilgan bo'lish kerak. Ming afsuski, ba'zi birlarimiz quloq qoqayotgan paytda mana bunaqa qilib mash ko'rinishda quloq qoqishadi. Kaftlar qiblaga qaramaydi. Barmoqlarning ochiq tarafi ham qiblaga qaramay qoladi. Bu ham tarki sunnatlikni keltirib chiqaradi. Shuning uchun ilojim boricha mana kaftlarni qiblaga qilgan holatda quloq qoqishimizga to'g'ri keladi. Mana shu sunnatga muvofiq bo'ladi. Undan keyin esa qo'llar bog'lanadi. Qo'llar bog'langanda ham e'tibor beradigan joyimiz, ko'pchiligimiz kuzatganimizda qo'l bog'langan paytida asosan mana bunday qilib qo'l bog'lash bor. Mana shunday turiladi ko'pchilikda. Bu xato. Mana bu jimjiroq barmoq bilan bosh barmoq qo'lni mana chig'anoq joyini bog'lagan holatda uchta barmoq bu qo'lni yo'nalishi bo'yicha bilakda turish kerak. Mana shunday bog'lab turib, ana undan keyin kindikni ostiga qo'yilsa bu to'g'ri bog'lanish bo'ladi. Aks holda mana bunday qilib bog'lab turishlik yoki mana bunday qilib turishlik yoki bunday qilib bog'lab olishlik bular hammasi tarki sunnatlikni keltirib chiqaradi. Demak, e'tibor beradiganimiz qo'l bog'lashcha jimjiloq bilan bosh barmoq bilakni bog'laydi, ushlaydi. Uchta barmoq esa bilakni ustida turadi va kindikni ostiga qo'yiladi. Yana mana shu joyda e'tibor berganimizda, hali quloq qoqishlik jarayonida uni ham ko'p kuzatganmiz, shuning uchun aytib o'tishimiz kerak. Allohu akbar deb quloq qoqilganda Allohuni hu degan tovush qolib ketadi, Alloh akbar deb sukun bilan aytib qo'yiladi. Allohu akbar bo'lish kerak. Ya'ni Allohu dagi hu zammalik harf harakati aniq bilinishi kerak. Allohu Alloh akbar sukun bilan Allohning hesini sukun bilan aytib qo'ysa, bu ham xato bo'ladi. Demak, Allohu akbar deb aytiladi va qo'l bog'lanadi. Qo'l bog'langandan keyin albatta bu yog'i o'zlaringizga ma'lum nima o'qilishligi. Endi bunda rukuga boradi. Mana rukuga borganda mana hozir mana shu rukuda turishligi xato ruku qilib turibdi hozir. Chunki bel bilan mutlaqo yelka va boshlar tekis emas. Tekis chiziq qasida turgan yo'q. Balki yelkani ko'tarish kerak. Boshni orqasi bilan boshni orqasi ham ko'tariladi. Boshni orqasi bilan bel, yelkalar hammasi bitta chiziqda turishi kerak rukuga borgan paytida. Mana shuni turish kerak. O'ta
borganda mana hozir mana shu rukuda turishligi xato ruku qilib turibdi hozir. Chunki bel bilan mutlaqo yelka va boshlar tekis emas. Tekis chiziq qasida turgan yo'q. Balki yelkani ko'tarish kerak. Boshni orqasi bilan boshni orqasi ham ko'tariladi. Boshni orqasi bilan bel, yelkalar hammasi bitta chiziqda turishi kerak rukuga borgan paytida. Ana shuni turish kerak. O'ta egilib ham ketilmaydi yoki o'ta tikka ham turib olinmaydi. Balki bir tekisda turilishi kerak. Yana ham yelkani ko'taring ozgina. Ana shuni turish kerak. Keyin yana e'tibor beradigan joyimiz shu joyda. Mana rukuga borganda mana shu qo'llarni, tizzani, ko'zini ushlash. Ko'pincha kuzatamiz tizzani ushlaganda shunday to'g'ri qo'yib qo'yishadi barmog'ini. Bunday qo'yilmaydi, balki bu yerda qabz deyilgan. Qabz degani bir tutam degani, tutam. Xuddi burgut o'zini o'ljasiga chang solgani kabi butun barmoqlar bilan tizzani ko'ziga chang solinadi. Shunday tutam qilib ushlab turiladi va tizzaga suyanib turiladi. Ya'ni yukni tizzaga tashlab suyanib turiladi, ammo o'ta egilmaydi va o'ta turib ham ketilmaydi. Balki tepasi bir tekislikda holat yuzaga chiqishiga to'g'ri keladi. Demak, ana shu barmoqlar bilan tizzani ko'zini ushlab rukuga boriladi. Endi u yerda Sami'allohu liman hamidah deb turishda yana bitta xatomiz bor. Sami'allohu liman hamidah dagi oxiridagi he ko'pchilikda yo'q bo'lib ketib qoladi. Ya'ni Sami'allohu liman hamida deb qo'yadi. Hamidah bo'lib oxirida he chiqishligi kerak. Agar o'sha he chiqmasa, bu ham xatolik bo'lib qoladi. Endi sajdaga borishlikda mana ana shu sajdaga borishlikda, xo'p turing sajdada. Sajdaga borishlikdagi ba'zilarimizning xatolarimiz sajdaga borayotgan paytimizda avval mundoq o'tirib olinadida, keyin sajdaga boriladi. Agar uzrli bo'ladigan bo'lsa mayli, ammo uzursiz odam, sog'lom odam bo'ladigan bo'lsa, sajdaga borayotgan paytida avval mundoq o'tirib olib, keyin sajdaga bormasdan to'g'ridan-to'g'ri birinchi yerga eng yaqin a'zomiz tizzamiz bo'lganligi tufayli to'g'ri tizza bukilish kerak. Tizza borib, ana undan keyin sajdaga borish kerak. Kerak bo'ladi. Aks holda aytaylik, manamda o'tirib olib turib, keyin sajdaga boriladigan bo'lsa, unda bitta ortiqcha harakat yuziga chiqadi. Ya'ni sajdaga borishdan avval go'yoki o'tirib olingan bo'lib qoladi. Shuning uchun avval tizzani bukib, uni orqasiga o'tirib olmasdan, balki tizzani to'g'ri yerga qo'yishga harakat qilish kerak va undan keyin sajdaga borishga to'g'ri keladi. Sajdaga borganimizda, boring sajdaga. Mana shu joyda e'tibor berishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ikki kaftlarining o'rtasiga sajda qildilar degan hadis sharhlari bor. Ana shunga muvofiq boshni ko'taring. Demak, mana qo'llarni qo'yib turganda ikkita qo'l xuddi namozga kirishayotgan paytda takbir avval aytganda qo'lni ko'tarib quloqimizni qoqqandagi holat yuzaga chiqish kerak. Ya'ni mana shu barmoqlarni hammasi qiblaga yo'naltirilgan bo'lishi, ularni juft qilib turilishligi, hammasi orasi ochiq turmasdan, balki juft holatda qiblaga qarab turish kerak. Va har kimni o'zini yuzini hajmicha qo'yilish kerak. Go'yoki mana shu bosh barmoqlar ikki quloqni yumshog'ini to'g'risiga kelsin va yuz mana shu o'rtaga tushishi kerak. Ba'zi birlar bor, mana bunday qilib katta olib sajda qilishadi. Bunda esa bu ham xato sajda, sunnatga to'g'ri kelmaydi. Yoki aksincha qo'llarini oldinga qo'yib turib, orqaga sajda qiladi. Bu ham xato sajda holatiga to'g'ri keladi. Yana ba'zi birlari bor, o'ta yoniga qo'lni qo'yib turib, keyin sajda qiladi. Bu ham mutlaqo sunnatga xilof bo'lgan sajda. Demak, biz ko'rsatgan holatda sajda qilinadigan bo'lsa to'g'ri bo'ladi. Endi ana shu sajdadan qaytib o'tiriladi. Birinchi sajda bilan ikkinchi sajdaning o'rtasida mana birinchi sajdaga boryapti, sajdaga boring. O'tiring. Mana shu joyda e'tibor beradiganimiz sajdaga boring. Ikkinchi sajdaga borganda ko'pchilik mana oyog'ini uzadi. Yerdan uzib turib mundoq qilib qo'yishadi. Mana shu narsa katta xato. Yoki mana bu oyog'ini ham uzadi. Bunisini ham uzadi-da, ikkalasini ham olib kelib qo'yadi, ikkinchisiga qo'yib qo'yadi. Mutlaqo mumkin emas. Balki sajdaga borib qaytayotgan paytda yerdan ikkala oyog'i ham uzilmasligi kerak. Mana bu chap oyog'ini to'shab buni ustiga o'tirar ekanmiz, chap oyoq ham yerdan uzilmagan holatda borib yana joyiga kelish kerak. Borib yana joyiga kelishga to'g'ri keladi. Agar bordi sajdaga borganimizda ba'zilarda bor, ya'ni ikkita oyog'ini ham ko'tarib turadi. Ikkala oyog'ini ham barmoqlari yerga tegmaydigan holat yuziga chiqadi. Mana shunday bo'ladigan bo'lsa, agar shu butun sajda davomida shunday tursa, uning namozi buziladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 7 ta azobini sajda qilishga buyurildim deganlar, mana shu ikkitasi o'sha 7 tani ikkitasiga kiradi. Agar to'liq oyog'ini
degenimiz sacdaga boring. Sacdaga bor, ikkinchi sacdaga borganda ko'pchilik mana bu oyog'ini uzadi. Yerdan uzib turib bundoq qilib qo'yishadi. Mana shu narsa katta xato. Yoki mana bu oyog'ini ham uzadi. Bunisini ham uzadi, ikkalasini ham olib kelib qo'yadi, ikkinchisiga qo'yib qo'yadi. Mutlaqo mumkin emas. Balki sacdaga borib, qaytayotgan paytda yerdan ikkala oyog'im uzilmasligi kerak. Mana bu chap oyog'ini to'shab buni ustiga o'tirar ekanmiz, chap oyoq ham yerdan uzilmagan holatda borib yana joyiga kelish kerak. Borib yana joyiga kelishga to'g'ri keladi. Agar bordi sajdaga borganimizda ba'zilarda bor, ya'ni ikkita oyog'ini ham ko'tarib turadi. Ikkala oyog'ini ham barmoqlari yerga tegmaydigan holat yuzaga chiqadi. Mana shunday bo'ladigan bo'lsa, agar shu butun sajda davomida shunday tursa, uning namozi buziladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 7 ta azobini sajda qilishga buyurildim deganlar, mana shu ikkitasi o'sha 7 tani ikkitasiga kiradi. Agar to'liq oyog'ini ko'tarib turadigan bo'lsa, uning namozi, ya'ni namoz bo'lmaydi, sajdasi e'tiborga olinmaydi. Shuning uchun demak, sajdaga borib qaytayotgan paytda imkon darajasida oyog'ini yerdan uzmasdan sidirab, seni sudrab olib borib joyiga qo'yish kerakki, toki mutlaqo uzilmasin. Agar bordi-yu bitta oyoq joyida turgan holda o'ng oyoq, chap oyoq to'shalib, ya'ni tikka qilinayotgan paytda uzilsa, buni karohiyati bo'ladi. Namoz buzilmasa-da, lekin makruh bo'ladi. Ana endi ikkinchi rakatga turamiz. İkinci rakatga turganimizda ham yana ba'zi birlarda xato bo'ladi. Turayotgan paytida yerga qo'li bilan suyanib turadi. To'g'ridan to'g'ri turib ketish o'rniga yerga suyanib avval tizzani ko'tarib oladi. Tizzani ko'tarib olib, keyin qo'li bilan suyanib, qo'li bilan itarib turadi. Bu ham xato, sunnatga to'g'ri kelmaydi. Balki sunnatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir daniga ikki qadamlarini qo'yib ko'tarilib ketdilar deyilgan. Xuddi mana shunday kayfiyatda ko'tariladi. Ana shu turishlik to'g'ri turishlik bo'ladi. Aks holda avval tizzani ko'tarib olib, keyin qo'l bilan itarib turishlik esa bu sunnatga xilof ko'rinish bo'ladi. Mana shu demak namozni bir rakatidagi holatlar, ikkinchi rakat ham xuddi shunday holda ado etiladi, davom etiladi. Endi namozda turgan paytlarda yana bir narsaga e'tibor berishimiz kerak. Qiyomda turgan paytida namoz o'quvchining nazari sajdagohga qaraydi, sajda qiladigan joyga tushib turadi ko'zi. Rukuga borganda esa ko'zi nigohi ikki oyog'ining orasiga, mana shu yerga tushib turadi. Ikkita oyog'ining o'rtasiga tushib turadi. Xo'p. Endi sajdaga borganda esa, nigohi, ko'z nigohi burniga qarab turadi. Ya'ni o'zini burniga qaragan bo'ladi. Yumib olmaslik kerak. Sajdaga borganda o'ta yumshoq joyga sajda qilinsa, ko'zlar yopirib qolishi mumkin. Buning ham karohiyati bor va peshona qaror ham topmaydi. Shuning uchun peshona qaror topadigan darajada qattiqroq joyga sajda qilinadi va ko'zlar ochiq holatda burunga nazar solib turiladi. Endi qa'dada o'tirganda oxirida tashahhud o'qilayotgan paytida esa namoz o'quvchining nigohi mana qalb bo'lish kerak. Ya'ni nigohini o'zi shu joyga qarab turadi, toki tashahhudni o'qib salom bergunigacha shu joyga qarab turadi. Tashahhudda o'tirganda nigohi mana shu yurakka, qalbga qarar ekan, unda gavdani burib emas yoki boshni burib olib emas, balki bosh to'g'riga qaragan holatda faqat nigohini o'zigina qalbga qarab turadi xolos. Gavdani qiyshaytir burib olib qaramaydi. Endi namoz yakunlanayotgan paytda salom berganida ana shu salom berganda ham gavda burilmaydi. Gavda bir joyda qotib turgan holatda boshni o'zi burilib salom beriladi. Salom berilganda o'ng tarafga salom bersa, o'ng yuzi orqadagi odamlarga ko'rinadigan darajada bo'lish kerak. Chap tarafga salom berganda esa chap yuzi, yonboshi orqa tarafdagilarga ko'rinadigan darajada salom berilish kerak. Yana salom berishlikdagi bitta xato ba'zi birlarda bo'ladi, ko'proq otaxonlarimizda salom berayotganlarida go'yoki oldiga bundoq kelganda bunday egilib olib turib, mana bunday qilib salom berishliklar bor, ya'ni egilib bunday qilib salom berishlar bor, bu ham xato hisoblanadi. Gavda to'liq turgan holatda, shunday turgan holatda mana assalomu alaykum va rahmatulloh deb shunday beriladi, tamom. Lekin egilish berilishiga, kallani boshqa yerga egib borib kelishlar, bular hammasi xato bo'ladi. Keyin mana shu qa'dada o'tirgan paytda barmoqlarni turishi, barmoqlarni qattiq jipslashtirib ham olmaydi va o'ta yoyib ham yubormaydi, balki o'z holatiga qo'yadida u qiblaga yuzlantiradi. Bosh barmoqlar ham shunaqa osilib turmaydi, balki bosh barmoqlarni ham shunaqa jipslashtirib qiblaga yuzlantirib qo'yadi. Barmoqlarning uchi tizzani yakunlangan joyi bilan barobar bo'ladi, pastga tushib ketib qolmaydi yoki tepaga ham ko'tarilib ketmaydi, balki tizzani yakunlangan joyi bilan barmoqlarning uchi teng bo'lishi kerak va bosh barmoqlar
turayotgan paytida yerga qo'li bilan suyanib turadi. To'g'ridan to'g'ri turib ketish o'rniga yerga suyanib avval tizzani ko'tarib oladi. Tizzani ko'tarib olib, keyin qo'li bilan suyanib, qo'li bilan itarib turadi. Bu ham xato, sunnatga to'g'ri kelmaydi. Balki sunnatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir daniga ikki qadamlarini qo'yib ko'tarilib ketdilar deyilgan. Xuddi mana shunday kayfiyatda ko'tariladi. Ana shu turishlik to'g'ri turishlik bo'ladi. Aks holda avval tizzani ko'tarib olib, keyin qo'l bilan itarib turishlik esa bu sunnatga xilof ko'rinish bo'ladi. Mana shu demak namozni bir rakatidagi holatlar, ikkinchi rakat ham xuddi shunday holda ado etiladi, davom etiladi. Endi namozda turgan paytlarda yana bir narsaga e'tibor berishimiz kerak. Qiyomda turgan paytida namoz o'quvchining nazari sajdagohga qaraydi. Sajda qiladigan joyga tushib turadi ko'zi. Rukuga borganda esa, ko'zi nigohi ikki oyog'ining orasiga, mana shu yerga tushib turadi. Ikkita oyog'ining o'rtasiga tushib turadi. Xo'p. Endi sajdaga borganda esa, nigohi, ko'z nigohi burniga qarab turadi. Ya'ni o'zini burniga qaragan bo'ladi. Yubib olmaslik kerak. Sajdaga borganda o'ta yumshoq joyga sajda qilinsa, ko'zlar yopirib qolishi mumkin. Buni ham karohiyati bor va peshona qaror ham topmaydi. Shuning uchun peshona qaror topadigan darajada qattiqroq joyga sajda qilinadi va ko'zlar ochiq holatda burunga nazar solib turiladi. Endi qa'dada o'tirganda oxirida tashahhud o'qilayotgan paytida esa namoz o'quvchining nigohi mana qalb bo'lish kerak. Ya'ni nigohini o'zi shu joyga qarab turadi, toki tashahhudni o'qib salom bergunigacha shu joyga qarab turadi. Tashahhudda o'tirganda nigohi mana shu yurakka, qalbga qarar ekan, unda gavdani burib emas yoki boshni burib olib emas, balki bosh to'g'riga qaragan holatda faqat nigohini o'zigina qalbga qarab turadi xolos. Gavdani qiyshaytir burib olib qaramaydi. Endi namoz yakunlanayotgan paytda salom berganida ana shu salom berganda ham gavda burilmaydi. Gavda bir joyda qotib turgan holatda boshni o'zi burilib salom beriladi. Salom berilganda o'ng tarafga salom bersa, o'ng yuzi orqadagi odamlarga ko'rinadigan darajada bo'lish kerak. Chap tarafga salom berganda esa chap yuzi yonboshi orqa tarafdagilarga ko'rinadigan darajada salom berilish kerak. Yana salom berishlikdagi bitta xato ba'zi birlarda bo'ladi, ko'proq otaxonlarimizda salom berayotganlarida go'yoki oldiga bundoq kelganda bunday egilib olib turib, mana bunday qilib salom berishliklar bor, ya'ni egilib bunday qilib salom berishlar bor, bu ham xato hisoblanadi. Gavda to'liq turgan holatda, shunday turgan holatda mana assalomu alaykum va rahmatulloh deb shunday beriladi, tamom. Lekin egilish berilishiga, kallani boshqa tomonga egib borib kelishlar, bular hammasi xato bo'ladi. Keyin mash qadida o'tirgan paytda barmoqlarni turishi. Barmoqlarni qattiq jipslashtirib ham olmaydi va o'ta yoyib ham yubormaydi, balki o'z holatiga qo'yadida u qiblaga yuzlantiradi. Bosh barmoqlar ham shunaqa osilib turmaydi, balki bosh barmoqlarni ham shuna jipslashtirib qiblaga yuzlantirib qo'yadi. Barmoqlarning uchi tizzani yakunlangan joyi bilan barobar bo'ladi, pastga tushib ketib qolmaydi yoki tepaga ham ko'tarilib ketmaydi, balki tizzani yakunlangan joyi bilan barmoqlarning uchi teng bo'lish kerak va bosh barmoqlar jipslab yubilgan holatda qiblaga yo'naltirilgan bo'lish kerak. Inshaalloh mana shu holatda namoz o'qiladigan bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi mana hurmatli tomoshabinlar, hozir o'rgatganimizdek namozni boshidan o'sha bir rakatni shundoq boshlaydida, o'sha hozir o'rgatganimizdek ko'rsatib berganimizdek men aralashmasdan turaman, ya'ni ortiga gap qo'shmaymizda, o'sha holatni qanday ado etilishini shundoqcha ko'rsatib beradi. Rahmat. Allohu akbar. Allohu akbar. Sami'a Allohu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Alloh taolo hammalarimizni o'zi buyurgan ibodatlarni o'zi buyurganidek ado etmoqli baxtiga muyassar eylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.